Hammaga salom, sizlar bilan Hammaga salom, o'sha men bir Jasurbek. Sizlar bilan bugun video olamiz. Qani bo'lmasa ketdik. Men shu yerdan uy qurmoqchiman. Keyin nima qilib, bu nima bo'ldi? Minecraftda bunaqa modlar yo'q edi-ku. Va obunachilar, men bunaqa nima qilaman, men kreativdaman. Bu sandiqda nima bor? Oddiy narsa, lekin olmasam bor. Uyi bo'ldi. Obunachilar, buni ovoz bo'lgan eshitdinglarmi? Bu kimning uyi bo'ldi deydi. Qandaydir ahvol gapirdi. Xo'p, obunachilar, mayli, bu kim? Hozir ko'chaga chiqib baqiraman. Kim? Xonanda bunday qilamiz. Keyin bu uy kimniki? Bu uy kimniki? Endi bo'ldi meniki. Meniki. Kiysin. Kuti deb chiqaraman, qarab tursin. Kiysin egasi. Bo'ldi. Men topib oldim, meniki bu. Bunaqa verstak yo'q ekan-ku. Mayli, bu o'zi shu topganman. Shukur qilay. Uy qurayotgandim, qiynalib. Hozir obunachilar, videoni bir marta to'xtatib turay. Xo'p, obunachilar, kimniki bo'lsa ham zo'r ekanda. Biz ozgina dam olaylik. Charchab kelyapman. Zo'r azob beryapman. Nima bo'ladi obunachilar? Qanday ovoz eshitdinglarmi? Nima? Hech narsa yo'q. Bum urib ketdi. Kreativga o'tolmasa bo'lmaydi obunachilar. Obunachilar, yana ozginadan keyin videomiz tugaydi. Qani ketdi bo'lmasa polisga polis quradi. Hashamatli uyda oldida poz nima qiladi? Turib qiling. Bugungi videomiz shundan iborat edi. Mana bu uyni biz topib oldik. Hammaga xayr.